ko'pchilik mana bizadan so'rashadi, Nexia birga ham obveslar bormi deb. Mana Nexia birga obveslarimiz bor. Mana masalan bu obvesimiz mana 200 turni oldi. Mamatdan anaqa jabralari bilan qilib beramiz. I parok 221. Paroklar 221 mana bunaqa holatda. Keyin mana orqasi. Orqasiga ham mana 200 tur. Bamferimiz i tigiga splitteri qo'yilgan. Splitteri glushitel xohlasangiz anaqa o'rtadan qilib beramiz. Agar xohlasangiz ikki chetga qilib beramiz. Xo'p. Kimga mana mana shunaqa Nexia 1 ga Mercedes obvesli kerak bo'lsa, telefon qilasiz.